Bankni boshqaruvchisiman. Sizlar bankning xizmati foydalangan rahmat. Doimiy shu bankda xizmat ko'rsatyapsizlarmi? Yaxshimi, xizmatingizda kamchilik yo'qmi? Birorta taklif, kamchilik, bir qandaydir bo'lsa, baribir o'ziga ko'rinmagan kamchilik bo'ladi-da. Odam o'ziga ko'rinmaydi-ku. Shuning uchun agar birorta taklifingiz bo'lsa, foydalanyapsiz, xizmatdan foydalanyapsiz. Shunaqa nima yordam kerak bo'lsa, nima kamchilik bo'lsa kelsa, o'zingiz kamchilik so'raysiz. Sizlarni bergan fikrlaringiz uchun baribir mijozni taklifi, mijozni ehtiyoji birinchi. Doimiy shunaqa fikr mulohaza bo'lsa, bu bankimiz yana shanba kuni faoliyat yuritadi. Qo'shni og'aynilarga tavsiya qilib, shanba kuni ham.